Assalomu alaykum. Bu Alfraganus kanali. Sizlar bilan birgalikda Mirzo Uralov testlar tahlilini davom ettiramiz. 4-chi qismini. Xo'sh, bizga quyidagi trigonometrik tenglami berilgan. Uzosida cosinus 2x minus uzos 3 sinus x barobar minus 2 cosinus x tenglamani yeching. Bu yerda bitta muhim xulosamizni qarab chiqamiz. Mana bu narsa kvadrat ildiz bilasiz musbat ifoda bo'lishi kerak. Ya'ni musbat ifoda. Demak, tenglikning o'ng tarafi ham musbat bo'lishi shart. Minus 2 manfiy, demak cosinus x manfiy bo'lsagina mana shu ko'paytma musbat bo'ladi. Demak, cosinus x manfiy bo'lishi kerak ekan. Cosinus x pi taqsim 3 bilasiz, pi taqsim 3 da musbat. Cosinus x demak pi taqsim 3 degan javob o'z-o'zidan bizdan chiqib ketadi. D javobda ham pi taqsim 3 degan javob chiqib ketadi. Sababi pi taqsim 3 da 60 gradus, cosinus x o'rniga 60 gradus qo'ysak, 1 taqsim 2 ga teng, minus 2 ni 1 taqsim 2 ko'paytirsak, minus 1 bo'ladi. Ya'ni ildiz ostidagi kvadrat ildiz ostidagi ifoda minus 1 ga teng bo'lmaydi. Shu nuqtai nazardan B hamda D javoblarini chiqarib bordik. Endi A javobga o'tamiz. A javobda 2pi taqsim 3 deyilgan. 2pi taqsim 3 bu 120 gradus bo'ladi. Demak, cosinus 2 ko'paytirgan x ning o'rniga 120 gradus yozamiz va sinus x ning o'rniga ham 120 gradus yozamiz. Demak, u holda nima bo'ladi? Qanaqa ko'rinish hosil bo'ladi bizda? Cosinus 240 gradus bo'ladi. 2pi taqsim 3 240 gradus bo'lgani hisobiga minus 3 sinus 120 gradus. Endi 240 gradusda kosinus minusdan 1 taqsim 2 ga teng bo'ladi. Minus uzosida 3. Kosinus 120 gradusda uzos 3 taqsim 2 bo'ladi. Sinus 120 gradusda uzos 3 taqsim 2 bo'ladi. Ko'ryapsiz, uzosi manfiy bo'lib qolyapti. Kvadrat ildizosi hech qachon manfiy bo'lishi kerak emas edi. Demak, A javob ham o'z-o'zidan chiqib ketdi. Bizda C javob qolyapti. Demak, mana C javob ushbu tenglamaning ildizi bo'ladi. Ikkinchi testimiz tahlili bo'yicha ishlaymiz. Xo'sh, y barobar 1 minus logarifm 1 taqsim 2 asosiga ko'ra argument sinus x kvadrat ildizosida funksiya x ning qanday qiymatlarida aniqlangan? X 0 dan 2pi oralig'ida ekan. Xo'sh. Endi buni tahlilini bajaramiz. Sizga ma'lumki, sinus x har doim musbat bo'lishi shart. Chunki logarifmning argumentida kelgan ifoda doim musbat bo'lishi kerak edi. Shu nuqtai nazardan musbat bo'lishi kerak. Xo'sh. B javobda x o'rnida B javobda 0 degan javob kelgan, ya'ni x o'rniga 0 bersak, sinus 0. Sinus 0 da 0 bo'ladi. Sinus 0 bo'lsa 0 ga teng. Biz esa sinusni musbat bo'lsin dedik. Ya'ni B javob chiqib ketdi. 0 kirgani hisobiga. Endi A javob. X o'rniga pi taqsim 6 beraylik. Pi taqsim 6 da sinus 1 taqsim 2 ga teng. 1 taqsim 2 ga teng. Demak, sinus 1 taqsim 2 bo'lishi mumkinmi? Albatta bo'lishi mumkin. Demak, 1 taqsim 2 bersak, ya'ni x o'rniga pi taqsim 6 30 gradus bersak, sinus 30 gradusi 1 taqsim 2 ga teng. 1 taqsim 2. Logarifm 1 taqsim 2 asosiga ko'ra 1 taqsim 2 bu 1 ga teng bo'ladi. Logarifmning qiymati 1 dan 1 ni ayirsak 0. 0 da kvadrat ildiz 0 ga teng bo'lishi mumkin o'zida. Demak, pi taqsim 6 javob sifatida qabul qilsak bo'ladi. Pi taqsim 6 mumkin ekan. Pi taqsim 6 javob sifatida qabul qiladigan bo'lsak, D javob chiqib ketadi, chunki bu yerda pi taqsim 6 degan javob yo'q. Ya'ni 150 gradusdan 180 gradusgacha. Endi A bilan C qolyapti. X o'rniga 5 pi taqsim 6 berib ko'ramiz. 5 pi taqsim 6 bu 150 gradus. X o'rniga 150 gradus bersak, sinus 150 gradusda ham 1 taqsim 2 ga teng. Demak, 1 taqsim 2 asosiga ko'ra 1 taqsim 2 yana 1. 1 dan 1 ayirsak yana 0. Demak, 5 pi taqsim 6 ham ushbu funksiyaning aniqlanish sohasiga kirar ekan. Bu holda C javob ham chiqib ketadi. Bizda yagona A javob to'g'riligi ko'rinib qoladi.
Navbatdagi testimiz tahlili. Kub ildizasida 3 plus 2x minus x kvadrat. Kvadrat ildizasida x plus 3. Qarshida x kvadrat plus 8x plus 20. Katta 0. Tengsizlikni yeching. Keling, ushbu tengsizlikni ishlashdan oldin x ning o'rniga 0 berib ko'raylik. O'zimiz ixtiyoriy bir son beramiz. 0 bo'lsin o'sha son. X o'rniga 0 bersak 3 0 0. Demak, musbat. 0 plus 3. Demak, musbat. 0 0 20. Demak, musbat. Uchalasi ham musbat bo'ldi. Demak, 0 degan javob ushbu tengsizlikning yechimi bo'la oladi. A javobda 0 bormi? A javobda 0 yo'q. A javob to'g'ri javob emas, chunki 0 degan javobni o'zida qabul qilmayapti. Demak, A javobni o'z-o'zidan o'chiramiz. B javobda ham 0 mavjud bo'lmagani uchun B javob ham o'chadi. Endi C javobni qaraymiz. Va D javobni qaraymiz. X ning o'rniga -2 berib ko'radik. -2. Aynan C javobda -2 shu oraliqda mavjud bo'lgani uchun -2 ni berib ko'radik. 3 ko'paytirilgan 2, 3 plus 2 ko'paytirilgan minus 2. Bu minus 4. 3 dan 4 ni olsak, minus 1. Minus 1, minus 4. Minus 5. Demek bu manfi bo'ldi hozir. Mana bu yerga manfi ifoda yozib qo'yaman. Manfi. Minus 2 plus 3. X o'rniga minus 2 berayotgan edim. Demek bu musbat. Minus 2 ning kvadrati 4. 8 minus 2 minus 16. Demek bu ham musbat. Lekin ko'rib turibsiz. Manfiyga musbat, musbatni ko'paytirsak manfi chiqadi. Bizda esa musbat bo'lsin deyilgan, ya'ni 0 dan katta bo'lsin deyilgan. Minus 2 ushbu tengsizlikning yechimi emas. Mana bu yerda minus 2 yo'q, bunda bor. Demak, borni o'chiramiz, sababi minus 2 javob sifatida qabul qilinmadi. Bizda to'g'ri javob D javob bo'lar ekan.